Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun Farg'onadagi Quva tumanidagi ishimiz. Ayrim sabablarga ko'ra video qila olmadik. Tumbalar chiqarganmiz yonboshlariga. Robotimiz atko'z katta bo'lib ketganligi uchun basaka toshlarimizni shu ustida qo'yganmiz. Bu taraflariga ham ichki tomonlari, ya'ni bu ichki fasadlar, so'qillari. So'qil lisensiya balandligi uchun sal balandroq bo'ldi. Bu tepalari. Bu burchak tumba bo'ladi, tashqariga o'xshab. Taraflari atkozlari tunikalar yopilgan, tunika ham figurniy tunikalardan. Kulchatirlar qanday qilaman, nima bo'ladi deganlar uchun biz shuni o'zimiz o'rnatib qo'yib ketamiz. Bu taraflar atkozlar tunika bilan yopilgan. Bu obyektimiz o'sha 180 kvadratga borib qolyapti. Toshimiz sariq gamokri, ablisovka toshlaridan so'qilsa, boshqa so'qillari bo'lyapti. Bu taraflari mana. Devor tanlamaydi bu toshlarimiz. 15-20 yil garantiya beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab bemalol so'rovga qilib beramiz. Gapimiz boti mana. Bu yerimiz ya'ni shlaka blok. Bu taraf shig'ish. Bu taraf bo'lsa hong'ishda bo'lgan. Bu taraflari. Bu o'rdalari tumov bo'ladi, ya'ni ramka bo'lib alohida bo'lib, faqat chiqarib turadi. So'qil alohida katta chiqayotgan bo'lsa, shu tarzda tunika qo'yamiz. Ko'rinmaydi. Ya'ni bo'lmaydi, alohida chiroyli chiqib turadi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar.